Adliya vazirligi huzuridagi Xadicha Sulaymonova nomidagi Respublika sud ekspertiza markazining yong'in texnika ekspertizasi laboratoriyasida huquq-tartibot organlarining qarorlari va sudlarning ajrimiga asosan ekspertiza tadqiqotlari o'tkazib kelinmoqda. Shuningdek, laboratoriyada ilmiy tadqiqot hamda profilaktik ishlarni olib borish ham keng yo'lga qo'yilgan. Yong'in texnik ekspertizasi laboratoriyasida sudga oid yong'in texnikaviy ekspertizasi, sudga oid elektrotexnikaviy ekspertizasi va gaz va elektrotexnik obyektlarning portlash texnik ekspertizalari o'tkaziladi. Ya'ni bu 3 ta turli ekspertizalar respublikamizda sodir bo'lgan yong'inlar yuzasidan sudga oid yong'in texnikaviy ekspertizasi o'tkazilsa, portlash, chaqnashlar bo'yicha bu gaz va elektrotexnik obyektlarning portlash texnik ekspertizasi o'tkaziladi. Elektr uskunalaridagi nosozliklarni aniqlash, ularning kelib chiqish sabablarini aniqlash maqsadida sudga oid elektrotexnikaviy ekspertizasi o'tkazilib kelinadi. Sudga oid yong'in texnikaviy ekspertizasiga to'xtaladigan bo'lsak, bunda yong'inlarning kelib chiqish sababi, yong'inning boshlangan joyini, yong'inning kelib chiqqan vaqtini va uning tarqalish yo'nalishlarini va bevosita kelib chiqish sababini aniqlash maqsadida o'tkaziladi. Ba'zilarda fuqarolarimizning murojaatlariga asosan ham bu mutaxassis fikrlari berib kelamiz. Bu ekspertiza yo'nalishida. Yong'inlarni hammamizga ma'lum, bu qaytmas jarayon hisoblanadi. Yong'in joyidagi barcha narsalarni u yong'in orqali yondirib, yo'q qilib yuboradi. O'shanda ekspertlarning tajribalari, ekspertlarning bilimi asqotadi. Yana undan tashqari uskunalarning, kriminalistik uskunalarning bunda yordami juda katta bo'ladi. Hozirgi ko'rib turgan bu uskunamiz, bu Niderlandiyadan keltirilgan, bu Imperial rusumli rentgen difraktometri hisoblanadi. Bu rentgen difraktometrning afzalliklari shundaki, bu ashyoviy dalillarni buzmasdan, uni butunligini saqlagan holda tekshirish imkoniyati mavjud. Hozirgi kunda kriminalistikada juda ham keng qo'llaniladi. Bu rentgen uskunasi rivojlangan davlatlar sud ekspertizalarida ham keng qo'llaniladi. Hozirgi kunda bizlarda mana shu uskunadan bizlar keng foydalanib kelmoqdamiz. Nafaqat bu elektr simlaridagi qisqartishuvni aniqlaydi, balki bu priborda boshqa laboratoriyalar ham foydalanadi. Noma'lum moddalarning strukturasini aniqlash mumkin. Bunda 300 mingdan ortiq bazasida modda va materiallarning strukturalari mavjud. O'sha bazadan tekshirib, olib kelingan namunalarni, ashyoviy dalillarni va uni nomini aytib berishimiz mumkin degan. Sudga oid elektrotexnikaviy ekspertizamizda bunda elektrotexnik barcha uskunalar, priborlar, elektr moslamalar, ularning nosozligini aniqlash imkoniyatimizga ega. Huquq-tartibot organlaridan bu elektrotexnikaviy ekspertiza juda ham ko'p tayinlanadigan ekspertizalar turiga kiradi. Undan tashqari laboratoriyamizda o'tkaziladigan gaz va elektrotexnik obyektlarning portlash texnik ekspertizasi bugungi kunda juda ham ko'p tayinlanmoqda. Hammamizga ma'lum, avtomobillarimiz nafaqat benzinda yoki bo'lmasa dizel yoqilg'isida, balki hozirgi kunda gaz bilan yuradigan avtomobillarimiz ham juda ham ko'p. Ularda sodir bo'ladigan yong'inlar, ularda sodir bo'ladigan portlashlarning kelib chiqish sababini aniqlash maqsadida mana shu ekspertizamiz yo'lga qo'yilgan. Hozirgi kunda bundan juda ham ko'p ekspertiza tayinlanadi. Amaliyotlar shuni ko'rsatmoqdaki, bu ekspertizaga olib kelingan, misol uchun avtomobilda portlagan ballonlar ekspertiza olib kelinganda bular tekshiriladi. Ba'zilarda kompleks tadqiqotlar o'tkaziladi. Misol uchun issinovsizlik ekspertizasi bilan birgalikda tadqiqotlar o'tkaziladi. Bunda ballonlardagi defektlar aniqlangan holatlari bo'ldi. Avtomobilning o'zi nosoz bo'lgan holatlari aniqlandi. Va undan tashqari har xil ekspluatatsiya qilish jarayonida, ya'ni uni ishlatish jarayonida yo'l qo'yilgan kamchiliklar asosida ham bunday portlashga kelib chiqqani o'rganildi. Gaz va elektrotexnik obyektlarning portlash texnik ekspertizasi bu ekspertiza jarayonida ma'lum bo'ldiki, bu nafaqat bu haydovchiga yoki bo'lmasam yo'lovchi bo'lib ketayotgan shaxsga ta'sir etadi. Ba'zi holatlarda shunday holatlar ham aniqlandiki,
Bunda misol uchun ko'chada ketayotgan fuqarolarga misol uchun boyagi gaz ballonining parchalari tegishi, boy temirning tegishi oqibatida portlash jarayonida shu oqibatida mana shu ularning jarohat olishiga, ba'zilarda o'lim holatlariga olib kelgan holatlar bo'ldi. O'shaning uchun bizlar har bir ekspertizamizni tugatganimizdan keyin aniqlangan kamchiliklarni, misol uchun yong'in xavfsizligi qoidalari buzilishi yoki bo'lmasam uni har xil o'rnatilgan tartib qoidalarini buzilishi oqibatida kelib chiqqanligini o'rganib, bizlar profilaktik tavsiyalar berib boramiz. Ya'ni kelajakda misol uchun haydovchilarimiz, kelajakda gaz o'rnatish mutaxassislari, undan tashqari avtomobilni misol uchun ta'mirlagan ustaxonasi bunday kamchiliklarga yo'l qo'ymasligini bizlar aniqlangan holatga qarab profilaktika tavsiya qilib boramiz. Bu albatta portlashlarning, chaqnashlarning kamayishiga olib keladi. Xonadonlarda sodir bo'ladigan, binolarda sodir bo'ladigan yong'inlarga to'xtaladigan bo'lsak, bunday holatlar bo'yicha ham juda ham ko'p ekspertizalar tayinlanadi. Misol uchun xonadonlarda sodir bo'ladigan yong'inlar yuzasidan gaz uzatish quvurlaridagi sizib chiqish holatlari, ya'ni u korroziyaga uchrashi va uning natijasida gaz sizib chiqib xonadonga kirib borishi va uning havolar bilan aralashib portlash sodir bo'lgan holatlar kuzatilgan. Mana shu holatlarda ekspertlar tomonidan hodisa joyiga chiqib, bizlar hodisa joyida o'rganamiz. Gaz analizator, ya'ni indikatorlarimiz bor, ya'ni u gazni miqdorini aniqlab beradi. Mana shu tadqiqotlarni o'tkazib, hodisa joyida tadqiqotlar o'tkazib va keyin olingan ashyoviy dalillar bo'lsa, ashyoviy dalillarni olib kelib, ekspertiza muassasamizda tadqiqotlar o'tkazib, xulosalar beramiz. Aynan mana shu gaz bilan bog'liq yong'inlar, portlashlarga kengroq to'xtalmoqchiman. Chunki mana qish-kuz mavsumi boshlanib kelmoqda. Fuqarolarimiz juda ham bu ehtiyotkorlikni oshirishi kerak. Chunki uyimizda o'sha gaz moslamalarini har doim soz tutishimiz kerak. Undan tashqari uning dut bo'ronlarini soz holatda bo'lishini ta'minlash kerak. Undan tashqari gaz uzatish moslamalarini ham agarda gaz chiqish hidi sezilgan bo'lsa, bu holatlarda mutaxassis chaqirib ularni ta'minlashlarini so'raymiz fuqarolarimizdan. Chunki ekspertiza amaliyotida juda ham biz ko'p ko'ramiz. Faqatdan bu insonning hayotiga, insonning mol-mulkiga zarar yetkazadigan bu juda ham mudhish favqulodda hodisa hisoblanadi. Yong'in texnik ekspertizasi amaliyotlaridan kelib chiqib, sud eksperti tomonidan tegishli tavsiyalar ham beriladi. Avtomobillarda sodir bo'ladigan portlashlarni agar oladigan bo'lsak, ekspertiza amaliyotidan kelib shunday tavsiyalarni bermoqchi edim. Transport vositalariga gaz uskunalarini o'rnatish ruxsatnomaga ega malakali mutaxassislar tomonidan amalga oshirilishi zarur. Transport vositalariga sifatli gaz uskunalarini o'rnatish, ya'ni ishlatish muddati noma'lum, sinovdan o'tkazilmagan yoki foydalanish muddati o'tgan gaz ballonlaridan, jihozlardan foydalanmaslik zarur. Siqilgan tabiiy gaz ballonlari bilan jihozlangan transport vositalarining texnik holati tekshirib turish va uni muntazam soz holatda tutishni ta'minlash zarur. Undan tashqari yo'l transport hodisalaridan saqlanishimiz zarur. Bu holatlar boyagi avtomobillardagi portlashlarning kelib chiqishiga sabab bo'ladigan holatlar. Undan tashqari yana shunday tavsiyalarni berib o'tmoqchi edim. Misol uchun siqilgan tabiiy gaz ballonlarining gaz uzatish moslamalarini soz bo'lishini ta'minlash zarur. Avtomobilga o'rnatilgan ballonlarning metal belbog'lari, kuzov yoki boshqa metal bilan ishg'allanishiga yo'l qo'ymaslik zarur. Shuni ta'kidlab o'tish kerakki, avtotransport vositalariga o'rnatilgan barcha ballonlar belgilangan tartiblarga muvofiq ular sinovlardan o'tkazib turilishi zarur. Misol uchun siqilgan tabiiy gaz ballonlari, ya'ni metan ballonlarini 3 yilda bir marta, suyultirilgan gaz ballonlarini esa, ya'ni suyultirilgan gaz ballonlarni ishlaydigan, ya'ni propan gazi bilan ishlaydigan ballonlarimizni bu 2 yilda bir marta yuqori bosim ostida apressovka sinovlardan o'tkazilishi zarur. Albatta, sud eksperti adolat ko'makchisidir. Zero uning xulosalari har bir ish va holat bo'yicha qonun ustuvorligini ta'minlashga xizmat qiladi.